Qila, xotin. Ke, dadangga ko'rsat o'zingni, ke. Xotin qila. Ma, dadangni ko'rib gaplash. Xotin qila. Xotin qilcha. Qilcha. Xotiningiz telefon qilgan vaqtiga urushganda buni esiga qolgan. Xotin qila. Qo'lcha bilan xotin quli quli. Dadang bo'ladi, o'g'lim, unday dema, bolajon. Dadam emas bu. Nimaga? Unday dema, o'g'lim. Xotin qilimi, xotin, xotin qili. Unaqa dema, tilingni kesaman, dadang bo'ladi, dadajonim de. Xotin quli. Quli. Uli, qul. Pul, pul beraman dedi, o'g'lim, dadang. Xotin quli. Bermasa bermasin, пошёл. Dadasi, ana endi o'zingizni aybingiz, ana mehr berish kerak edi, telefon qilib turish kerak edi vaqtiga. Ularnikini yebsan. Onangni saysan. Sen hamma bo'ladi, sen tabasan. Ya, man nima qildim, dadasi, faqat mani aybdor qilasiz, o'lay. Sen abim bo'lyapsan bu yoqqa. Manimi, o'g'lim? Bekzod dadani. Unday dema, dadam de. Zuhurda Dadaman balon. Tilingni tiy, balam. Пошёл. O'g'lim, tilingni tiy. Tu, ma. Ko'rdingmi? Dadajon bo'ladi, Man o'g'lim. dadaman, mani dadamas, mani balon. Nimaga dadang bo'ladi, dadajon deding? Telefonga gaplashding-ku u kuni, o'g'lim. Senga er, mani dadaman, mani balon. Tushundingizmi? Hammasiga sen aybdorsan. Manimi? Man hamma narsaga mani aybdor qilmang, dadasi. Nima qildim man? Ha, nima qildim? Ha? Sen aybdorsan. Man nima qildim? Ha, aybim nima? O'zingiz uylanib ketdingiz, bechora dadam deb qidirib telefon qildi, xotiningiz urushdi. Man uylangan bo'lsam, kim sababli uylandim? Hop, nima sababli uylandim? Ha, sabr qil, man ham yerga tegib chiqsam, o'nta yerga tegardim, sabrsiz. Man ham Hop, shoshma. Man o'zimdan o'zim uylandimmi? Siz uylanganingizga man aybdormanmi endi? Man o'zimdan o'zim uylanib ketganmanmi? Man aybdormanmi sizni uylan? 20gacha o'zimdan o'zim uylanib ketdimmi? Nima zo'ravonlik qilasiz, dadasi?